Xo'p, mayli. O'rtoq, bu mani kichkinam. Voy, o'zim o'rgilib ketay bo'ylaringda. Shuni uylantirishim kerak. Muncha yaxshi. Ha, qo'shnimni biram odobli, biram pazanda qizi bor. Ha, kelibsan, kelibsan. Birato'la shuni ko'rib ketmaysanmi? Ko'ramiz. Voy, hozir shart emas. Men shart emas. Bu yoqqa kel. A? Menga qara. Mani qo'shnimni bir chiroyli, odobli qizi bor. Hozir sekin borasan. Eshikni taqillatasan. Qizi chiqadi. Mashhur opani uyi shumi deb so'raysan. Keyin yo'q, adashdingiz deydi. A, bahonada qizini ko'rib olasan. Yo, oy, shart emas, ketdik, yuring, yuring. Ey, bor. Bora qolsangchi, bor. Taqillab. Uzr, adashimiz. Oyi, ketaylik, menga yoqmadi bu qiz. Jonim, qayerga ketyapsiz?